Çön çön dip tutturup, zilintirip, salat kılıp, aşıkım yiyip oturduğumuz gibi yaptı, ilacı yok da olsa. Çön çön dip borardı. Yok, sen mi Özbekistan halkı ki törgü min körünama halası. Tuh bakıldı mı? Şunaka kuyup Özbekistanlıları bitti min körünama. Hammasiga şu cüvarma kayıp dur dedi. Geçen toplanıp, ben oyladım ki beni Özbekistan'da yaş adamlar tanıydı da, tam bozrast. Ya da dota ona göre borgandı. Kızlar bilan borgani, sauna kozaga yaxshi deyishdi qilardi. Har yilda da qisiz maskani yaxshi deyishdi qilardi kozaga. Nimaga borgandik? Sauna borib qaytib chiqyapsiz. 65 yaş, 66 yaşlık çorlar çıkıyordu. Oy Jasmin! Oo, deyip, ya şu asa da menge deyin. Deduşka, kaçın beni yanımdan. Deduşka, Jasmin sen yüzdün makul yapsan Jasmin deyip. Men bile uçup git ediyse baboylar. Baboylar. Boy, akasılar betin makul yapsan. Bizim saunaya geliyorduk damagane deyip. Pivalar düşeşme gendin. Maladet dedim. Çorlar yapam yine. Bale kuyuri adamla pul toliydi zvizde buluşcun. Ay ölsün buna kız zvizdarlik opa. Ölsün. Kutuga çıkam yok. Yok ha sami interesine. Menge hotellar yazadı. Hürmete gapirdik. Gıybat kılaylık yerim ketip kaldı. Yordam bir varın. Ne maksam? Men kayıttan bile kateriyiz. Kan yaşap var. Men kayıttan bile ma. Oytu yerge tekken sus ki o. Tövbe. Asıl kadın şahı hatırlar. O cüdeyem köp hatırlar yazadım. O bir görüş aylık dizim. Yıkman ki çakırın bir otur aylık dedim. Ha. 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 Endi maska, endi yaxshilab klip smart qilsiz, men vayn qilib turaman. Kulgulik, kulgulik vayn. Bo'ldi, bo'ldi. Sizga bir bormaysizmi? Ha. Bo'ldi. Shikarni shikarni kulgili faylar turaman YouTube-da. Qana qochaman yaqinda o'zim ofitsial kanal Atak Mini. Ha, bo'ldi, всё. Bo'ldi, shuna ham. Nimalar yozishyapti endi? Yordam ber deydi. Kimga yordam bering Nodir opa? Menga kim yordam beradi? Menga yordam bering opa. O'zim ochman, keyinga balo bormi? Ой, настроениям кутак зирки утру дегізіп. А, кутарлып юрсында, настроениям. Камеза красотка. Юлдашына, спасибо. Камеза фальшивка күлвасыз. Ой, опа, текір көр. Накөр, настояши күлішін көргамысыз? Қой, ұнан көрі мені теніме қарайын көздәлігіні. Ой, нафас алып. Odamlarga qo'yversiz gapirsa-da. Ha, g'ibatdan tolmaydi. Charchashmaydi ham. Ha, boy, odamlarga yordam beraman deb men yomon bo'lib qoldim, bilasizmi? Odamlarga yordam beraman deb buni sopani konsertini debdi. Odamlarga biletini olib beraman deb men yomonga chiqib qoldim. Eng yomon odam menman hozir. Ha, yo'q. Ha, 8-chi kuni konsert bo'lish kerak edi. Gapirish mumkinmi yo'qmi bilmadim-ku. 8-chi kuni konsert bo'lish kerak edi. Konsert atmen bo'lib ketib, biletlarning pulini olish olmadi odamlar. Olish olmadi. Bitta qizlar yozsa, menga yozib, iltimos, hech kim yordam bermayapti dedi. Ozodlikka ham yozdik, biletga ham yozdik, hamma yo'q. Yordam bermayapti dedi. Ko'p harakat qilib, munisaga telefon qilsam, "Sen aralashma!" deb bordim ishqasi. "Voy, to'g'ri qildim" dedim. "Sen aralashma, o'zimiz ishlayman" deb pulni hali ham bitgan yo'q. Odamlar. Her gün Dilmurat Akası uçup gelirdi. Yani Dilmurat Akası işte. Organizatör bir miydi mi? Organizatör olmagan mı? Endi opajonim avansda olgandan keyin o'z atkasi degandan keyin anaqa to'lamaydi ki organizator. Ot qo'yib kelmagandan keyin o'zi xohlab kelmagan. Organizator. Men organizatorni представляете, zapravkasigacha topdim. Master school. Ular izlamayapti, biroz izlamayapti. Men maytda yugurib borib topdim ashlarni, bilasizmi? Pul berib,
aytsam pulga. 7-chi kuni admin bo'lgan ekan set, lekin 3-chi kuni tarqatishni boshlashgan ekan pulni. Shunaqa ham qala o'ynaydi. Oy, qo'ying, g'ibat qilmaydi. Mayli, qo'yavering, ha, gapirmang. Qo'ying, g'ibat qilyapti demasin. Hamma meni mashu piar qiladi deydi. Piarni boshim ko'raman. Odamlar xursand bo'lib, meni efirim yoqsa odamlarga. Zachem mne piar? Rolla. O'zlari qatib. Men majburlab kiringlar. Men kiringlar deb baqirmayman. Ko'chaga chiqib qoldim. A zakriti profil ko'rsizmi? Ha, piar qilganimda ochib qo'yardim. Hozir prime efirga ochib qo'ying, birikta odamlar endi podpiska tasha olmaydigan xotin bola chaqasi bor, tamoyilaviy jamiyatlar. Strangiz ochib qo'ying, xotinim ko'rib qolmasin podpiska tashlaganimni degancha ochib qo'ydim-da. O'zimizda O'zbekistonda ham bor-da, endi gaplashib turamiz, tak privet paka. Shurimuri, ular erkak. Shurimuri. Ikki tasha olmaydi-da, uyalishadi. Xotin bola chaqa, oilaviy jamiyat, o'rtoqchilik, oshnachilik. Senga ochib qo'ying, biz ham ko'raylik deb yozib yuboribdi, hozir ochib qo'ydim. Mayli-da. Bir marta yashaymiz, maza qilib yashash kerak. To'g'ri. Tugasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, inshaalloh. Ishqilib Ozoda pan konsertiga ochdi karantinda. Shuncha kutganmiz, qancha kutdik shu konsertni Ozoda pan. Na, xudo xohlasa tushamiz, inshaalloh. Baraka topsin lekin. Hello. Rosso xursand bo'ldi lekin qaytganlarida. Juda ham. Endi. Ya. Vashe da Ozoda pa shuncha qurdi endi. Endi tinch qo'yishsa ham bo'lardi, meni aralashtirishmasdan. Eshitdingizmi shu voqeani? Nima bo'ldi? Qanaqa voqe? Rustam Xo'ja kelish kerak edi ekan Moskvaga. Tipa Ozoda zakaz bergan mish qilishib turib, diktop yozib olishib, qirqib-qirqib Ozodani pachtaba qilishmoqchi bo'libdi. Endi kimligini aytmay qo'y. Shunaqa gaplar bo'libdi deng. Mana. Shunday sochdim. Shunday yulib olsam. Aman. Qo'r inson bo'lsa, hamma o'zini gunohiga ham, savobiga ham o'zi javob beradi. To'ppa to'g'ri. Hamma o'zi uchun javob beradi. Bir o'tib ko'ray, bir kirib olmaydi. Meni ko'tumga tepib ketganda u yonimda yotmaydi-ku. Mana uringlar, yaxshilar, ma'rog'iga tepinglar. To'g'ri, rasi chiroyli gaplar yozishyapti. Tasvirligisizlar. Qo'yavering. Do'stam, interesni, bular meni sevadi. Blok qilsam boshqa profildan kirishadi. Yana blok qilsam yana boshqa profildan kirishadi. Sevadi, men yasholmaydi. Umuman. To'kadi-yu, lekin kiradi, tinmaydi. Sevadi meni, muhabbatimsan qo'shig'ini aytishadi, lichkaga kirishadi. Ong pastligidan shunaqa-da. Kiratdan anaqa qiladi. Yozadi, men sizni sevaman, til bir marta telefon qiling, deydi kommentariyaga. Uy plus haram, o'lib qolgin ilohim, deb yozdi. Lichkaga sevaman, o'laman, deydi. Tunyaladi. Shunaqa endi nima deysiz? Endi e'tibor bermash kerak. Har bitta odamga e'tibor beradigan bo'lsak, har bitta gapga e'tibor beradigan bo'lsak, yashashni hojati yo'q. Agar men quloq solganimda hozir birorta traktorchi qizga uylantirib qo'yishgan bo'lardi, yurardim. Xotinim bechara bu davlat bari qila olmasdan. O'zi ham zo'rg'a chidayapti, uyatdan. Ha, traktor portasiga uylantirib qo'y. Qaynatamga qatam, shu salarkagacha pul yetmayapti, berib tursangiz-da, dada. Yo'q, shunaqa. Qaynatasin puliga yashar. Traktor kallasil mani kim yaxshimisizlar so'rashish esimizdan chiqib qoldi, g'ibat ketib qoldi endi, qovurasizlar endi. Yaxshisizlar, uzumsizlar. Qimmat deb. Yo'q, arzon. Pamchiz aniq ekan. Men o'chiribman. Nima dedi? O'ziz dedi. Ko'rma o'ziz bo'lsa. Ta.
Kızga kulurmank. Nima qilaylik? Yig'laylikmi? Endi karantinda yig'lab o'tiraylik. Salfetka berib olinglar, bo'lasizmi? Yig'lab o'tiraymi endi? Ko'rmadinglar-da, internetimiz ikkovimizga ham. Qoshi va ashiyu deb yozibdi. Ha, anaqada internetimiz qotib qoldi ikki tomonda. Birinchi show bilan boshlovdik. Juda ham kulguli qilib harakat qildim. Rahmat, rahmat. Hali bir hali 3 soat bor tug'ilgan. Hozir aytadi, "Ey tug'ilmaygina o'ldi." Voy, qo'ydim, yaxshi edi. Bog'i endi bor ekan-da peshanada da. Akan, nima deysiz? İşle olmasız, pul top olmasız, peşenemden bu peşenemden diyorsunuz ki. Bizdeki yan bu peşeneden der ki canım. Başka bir tane kurt kurt kurtumuz kısıyı bir ürün de bayam diyemiz. Sıla'da bizde 12, sıla'da 10 boladı. 10 bol yaptı, ha 10 bol yaptı o şükür. Toyup toyup uflap tvorçistvanı boşluyen gendim de sahnelerde iyi geldi. Da kalası ertegi yenge koşu yazıp gelemiz inşallah. Ha? Bir gün, iki gün içi de terle bir şadık da kalası. Oldu gel yok. Min sizge vayn kı bir aman. Koşu gizge şıkar ne kalıp. Oldu tamam. Ano kule gizce ano numayı izvesini kule. Ha işte lazım. Siz için işte lazım lakin aldı. Bana. Bu meni urushadigan anaqam obrazimda urush janjallik obraz. Ha yo'q, bu obraz bo'yicha mi kiyimlayam? Ha, konechno, buni ataylab olib qo'yganman urush janjal bo'lsa, tam shov shu bo'lsa, ishton lozim. Ayosh. Ayol bo'ladi. Shunda qoshdiya beliga tepdingiz, chiroyli turdi ya. Bitirib qo'rqib ketishmas, jinni bo'lib qolganmi bu deb. Itak tom. Ne kadar karın? Ten ama umurum da sürkem ama bunu da ten. Seyam kıyın buraya. Ha kendi zaman bir de soru. Paradisler ya kendi karısız. No, aşırı var mesela normal ne? Ha, Türk obrazda. Sahnada ana kadar. Minam şu fikirde ben. Endi bu deb odobli bo'lsin-da endi. Gapirmang, ramkadan chiqmang, ha. Lekin da nima desa bo'ladi? G'ibat qilmaylik, qo'ying, ko'timi qisay qolay, ha. Keli, ato men hozir boshlanib ketadi. Kritik bo'lsa boshlab qolmang. Ana manaqa deb. Ata men de chiqib ketib qoladi. Uyat, uyat gaplar qo'shilish. Ya, keling. Shu yerda to'xtang. Ato, sizni ham hali, men seni o'ldirgani kelaman, so'yaman, deb kelibdi yozishatda ko'p menga. Prime efirda hatto bir ikki marta aytdim. Mana kelibdi, mana o'chirmayman prime efirda, pogovorim. Da, erkak kitob bilan. Bir kun uxlayapsam, eshigim taqillayapti. Qarasam bitta xotin turibdi. Bor yo'qolib eshigimni boring keting. Men sizni ko'rgani keldim, O'zbekistondan kirib keldim dedi. Xo'p, mana tushib ketdi, orqasidan tushdi. So'rashib, gaplashib o'tiribmiz. Yo'q, menga sizdan hech bola kirmas. Menga sizdan hech bola kirmas. To'liq men sizni ko'rgani keldim. Bo'pti, mayli. Yuring, uyimga kirib choy ichaylik. Kamera yoniq edi prime efir. Prime efir o'chgandan keyin bolalarim bilan qiynalib qoldim. Menga yordamingiz kerak. Meni ishga joylashtirib qo'ying. A bo'pti, yaxshi joyga joylashtirib qo'yaman. Lekin sizning dokumentingiz bilan pasportga moykalikka yoki uborkaga oladi dedim. Aytdim, "Yo'q. Men haliga fohisha bo'lmoqchiman" dedi. Opa dedim, "Jinniroqmisiz?" dedim. "Men sizga nima fohisha zavodim bor ekanmi? Qayerga men sizni joylashtirib qo'yaman?" Aytdim, "Yo'q, birovga aytmayman. Ketdim, patentimga, kvartiramga pul yo'q" deydi. Odamlar benim fohisha zavodim yo'q, nimaga unaqa yozasizlar menga? Yozmanglar unaqa. Deb qo'y. Mayki ashi YouTube'da turibdi ashi video, ha? Prime efir ashi YouTube'da bor. Ashi xotin chiqqan, tam. A, bormi? Ha, yomon niyatim yo'q, yomon niyatim yo'q deb prime efir. Keyin prime efir uch kishiga yo'q, ushnam yo'q desa. Apa bo'lmang, apa dedim, men unaqa narsalarga toqatim. Faring, toshing.
Mehr oqibatiga yo'qolmasin. Gulnoz opam yozibdilar. Voy ol aytganim. Men nima qilibmanki? Shaytonni xotini bo'lib qolgan ekan. Qo'ying. Qiynalmayman. Har bitta odam o'zini qilgan o'zi javob beradi. Da. Yaxshi suhbat bo'ldi. Zerikmadingiz. Kayfiyatimni ko'tardingiz. Da, nastroyeniyasini ko'targanimizdan juda ham. Nadejda shu podpishkalarim ham nastroyeniyasi ko'tarildi, azgina bo'lsa ham. Xudo xolasa obязательно karantinlar tugasa, qo'shiqlaringiz boshlansa, Moskvada bir konsert bering. Rostdan ham choyni piyolani shov olib, o'zim kutib olaman. Kim qani, aka meni choydan oling deb kutib olaman. Qo'shiqlaringiz anaqalarda вообще birinchi o'rinlarda olsin. Ishlaringizga omad. Xudo xolasa. Хорошо принимат qilganingiz uchun juda ham xursandman, opajon. Tushungan odamni nima deydi? Sadaqasi ketsa arziydi deydi-ku mana. Rahmat katta. Yo, men hech kim anaqasiga nima deydi, ishiga yo shaxsiy ishiga, xatti-harakatiga qarab baho bermayman, nasam zeli. Hamma o'zi uchun o'zi javob beradi. Alloh o'zi hammani o'zini nimasi bilan, taqdiri bilan yaratib qo'yganda, savobiga ham gunohiga ham o'zi javob beradi. To'g'ri, ishlaringizga omad. Rahmat. Urushmang, e'tibor bermang g'ibatchilarga. Mana men e'tibor bermasam baxtli bo'ldim. Nakonetsa niyatimga yetdim. Odamlar gapiraveradi. Eshakda ketsangiz ham, voy eshak minibdi dedi. Pastga tushib yursangiz eshak bo'lib turib piyoda ketyapti dedi. Eshakni sutrab ketib, sutrab ketyapti. Gapdan hech qachon qo'rqma. A shuning uchun e'tibor bermasam qo'shiqlarni chiqaravering. Tutamiz buni. Xudo xolasa salomat bo'linglar, nastupayshim. Спасибо. Bo'lmasam chuqur tabriklamadim sizni stupayishim, keyin kirib olsin chisloyiz. Rahmat, rahmat kattakon. Men uchun juda ham katta podarok bo'ldi. Rahmat kattakon. Mayli, yaxshi o'tkazdirib olinglar, sog' bo'ling. Tamas. Aytgan kuningiz qo'shig'ingiz chiqqan kuni aytsangiz, men vayn smart qilib beraman, shikarni qilib. Xudo xolasa, o'zi premyera qilgan kunim menimcha primoyda bo'laman o'sha payt. Bo'ldi. Yaxshi kunlarda 2-3 kunning ichida qilamiz, xudo xolasa. Kutamiz. Shok bo'lsin. O'yinga tushib dumalab qoling, nafas ololmay. Bo'pti. Было. Удачи, здоровья. Остальное всё. Рахмат, взаимно, спасибо. Вы тоже берегите себя. Сау болилар, рахмат. Так, да. Иуда. Просто она как завершит тему. Так, инда завершит его сама. Хамаге. Хайли Тунтлиман, спокойной ночи. Я думаю, что хоть чуть-чуть у вас настроение поднялось, так как я думаю, что и слушать песни, и слушать приветы, до свидания и так далее, комментарии, наверное, было чуть-чуть весело. Поэтому мы соединились. Хотели вам поднять настроение и... Хочу пожелать всем удачи, терпения, дай Аллах, чтобы это все прошло поскорее. Яхши ман гапларга узур сурайман, агар ёқмаган бўлса ҳам, ёққан бўлса, азгина бўлса ҳам, кайфиятингиз кўтарилган бўлса биз хурсанмиз. Аслида кайфиятингиз кўтарилиш учун ўладим. Маликим, нима бўлишидан қаттий назар, ичкими осуждать қилмайлар, ҳамма ўзини гуноҳига ўзи жавоб беради. Шунинг учун шундан билсанглар бўлади, мен инсонни ким бўлишидан қаттий назар танламайман, баҳо бермайман. Яхши инсон бўлсин, ўзи тўғри бўлсин. Қолгани у нарсаларни бизга эмас абсурдайс қилиш. Сау бўлинглар. Мани to'g'ri tushungan deyiladi degan umiddaman va kayfiyatingiz ko'tarilgan bo'lsa, men faqat xursandman. Yaxshi dam olinglar. Ertaga xudo xolasa yana primoyda ko'rishamiz. Vaqtini menimcha balki shunaqa vaqtlar bo'lar. Balki munikida ko'ramiz. Mana yaxshi dam olinglar, sog' bo'linglar. Завершили